Bugungi yana bir qiziq mavzumiz proktologik shikoyati bor bo'lgan bemorlar, ya'ni gemoroy, treshina, svish, epitelialniy dumg'aza oqmasi bilan shikoyat qilib kelgan bemorlarni qachon operatsiya qilish kerak degan savolga javob beramiz. Har bitta kirib kelgan bemor yoki murojaat qilgan bemor bu operatsiyaga boradi degani emas. Bir konferensiyada yaxshi bir jumla ishlatildi rossiyalik vrachlar tomonidan. 10 ta ko'rilgan bemorni hamma 10 ta bemorda ham operatsiya qildi degani bu yaxshi xirurg degani emas deganda, bu jumlaning tagida juda ham katta bir ma'no turibdi. Demak, har bitta kirib kelgan bemor, har bitta ko'rilgan bemor buni operatsiya qilish kerak degani emas. Operatsiya qilishda o'zini ko'rsatmalari bo'ladi. Qachon operatsiya qilinadi? Ya'ni, masalan, gemoroy kasalligida oldingi videolarimizda ham aytganmiz, bu birinchi, ikkinchi darajali endi boshlangan yoki shikoyatlari o'sha orqa sohasidagi qichishish, achishish, og'riq, diskomfort, hojat vaqtida ozgina shu hojat qog'ozida qon bo'lishi yoki endi boshlangan bosqichlarida qon tomchilashlari bilan murojaat qilib kelgan bemorlarga mayz svechalar, ovqatlanish ratsionidagi shu ratsionni to'g'irlab, ich qochishini oldini olib, uni har xil spirtli, achchiq, sho'r, gazli ichimliklarni o'sha ichmasligini, tavsiyalarini to'g'ri berib davolashimiz mumkin. Lekin shunaqangi bemorlarimiz bor, gemoroy kasalligida ham mana 3-4 darajali gemoroylarda, ya'ni hojat vaqtida gemoroy tugullarining tashqariga chiqib qolishi yoki bo'lmasam ko'p miqdorda qon ketishi bilan bezovta bo'lgan bemorlarni operativ davo tavsiya qilamiz. Operativ davoni ham endi bu operatsiyani turlari haqida endi boshqa videoda hali gapirib o'tamiz. Juda ham ko'p turlari bor. Hozirgi zamonaviy usullari keladigan bo'lsak, endi ko'p bemorlarimizda oldin operatsiya qilgan kasallardan, boshqalardan so'raganda juda kuchli og'riq bo'ladi, boshqa bo'ladi degan, qaytalanadi degan juda ham ko'p savollar yuradi. Shuning uchun hozir bemorlarga shu ma'lumotni yetkazmoqchimiz. Hozirgi zamonaviy tibbiyotda, zamonaviy asbob uskunalar bor davrda Xudoga shukr, mana shuncha operatsiyalar o'tkazyapmiz, operatsiyalar qilyapmiz. Hali bironta bemorimiz shikoyat qilib, menda qaytalandi, bu kasallik qayta bo'ldim degan hali shikoyatlar tushgan yo'q. Sababi operatsiya, diagnoz to'g'ri qo'yilib, to'g'ri operatsiya qilinsa, operatsiyadan keyingi davr to'g'ri olib borilsa, bemorlarda unaqangi ko'p shikoyatlar bo'lmaydi. Hojat vaqtida chiqqanda to'g'ri operatsiyadan keyingi davrda ozroq achishish, og'riqlar bo'lishi mumkin. U ham vaqtinchalik. 1 hafta 10 kun ichida o'tib ketadi. Lekin bemor 15 yil, 20 yil davomida qiynalib yurgan mana shunaqa kasallikdan qutuladi. Operatsiya ko'p uzoq davom etsa, 15-20 minut davom etadigan operatsiya. Masalan, treshina kasalligi, hojat vaqtida chiqqan juda kuchli og'riqlarda 6 soat, 10 soat, 12 soatlar davom etishi, hojatga borishdan qo'rqib qolish, mana shunaqa bemorlar ham o'zini o'zi aldab, internetdan har xil svecha, mayzlar qilmagan ish qolmaydi. Bizga keladi, biz o'zimiz bilmaydigan dorilar, boshqalar ishlatmagan narsa qolmaganda, lekin bemorga foyda bermagan. Bemorga operatsiya tavsiya qilamiz. Operatsiya uzog'i bilan 10-15 minutda operatsiya bo'lib chiqadi. Ertasi kun hojatga kirganda bemor bo'larkan-u degan, nimaga vaqtida kelmadim, nimaga oldinroq kelmadim degan bizga javob beradi. Bemorlar xursand bo'lib, uzog'i bilan mana 2-3 kun yotadi, chiqib ketadi, javob beraveramiz. Qolgan hamma qilinadigan muolajalar uylarida davom ettiriladi. Svish kasalligida masalan yozib qo'yilgan kitobda ham, internet kirib o'qishsa ham bo'ladi. Davosi 100% operatsiya. Ko'pchilik daji uni svish kasalligi haqida ham ma'lumotga ega bo'lmaydi. O'zi nimaligi haqida tushunishmaydi. Menda shu gemoroy bo'lib qoldim deb svecha, mazlar ishlatmagan narsalar qolmaydi. Davolanib ko'radi. Agar u
shunaqangi holatlar bo'ladi. Svish kasalligida bu yeringda o'sha orqa teshik atrofidan boshida parapraktit bo'ladi. U yoki qaysidir kasallar kestiradi, qaysidirlarida o'zi yorilib chiqadi. O'zi yorilib chiqqan bemorlarda bo'ldi, tuzalib ketdim deb mast svechalar qo'yib yurishadi. U svishlarda borib ko'payishi, ya'ni 2 ta 3 ta teshik hosil qilishigacha olib borish holatlari kuzatiladi, murakkablashishi kuzatiladi. Shuning uchun bemorlarimizdan tavsiya beramizki, o'z vaqtida murojaat qilsa, o'sha kichkina svishlik paytida, murakkablashmagan paytida qutulib olishsa, bu o'zlariga ham operatsiya qiladigan xirurgga ham unaqangi bir qiyinchilik tug'dirmaydi. Endi ko'pchilik nima deydi? Подростковый возраст deydi. Endi mana bu 18, 20, 22 to 30 yoshgacha bo'lgan bemorlarimizda epitelial dumg'aza sohada kistani yiringlashi, yeringda o'sha joyda yorilishi, bir nechta oqma teshiklar hosil qilishi kuzatiladi. Endi ko'pchilik bemorlar bilmagani uchun u qanaqa davolanadi, davosi bormi deb ko'p so'rashadi. Bu epitelial dumg'aza oqmasini ham davosi 100% operatsiya hisoblanadi. Shuning uchun bizga agar murojaat qilishsa bemorlarga birinchi navbatda diagnoz qo'yib, ularga operativ davo kerakmi yoki lecheniya bilan tuzatsa bo'ladimi degan savollarga javob berib, endi bizga murojaat qilishi ham shart emas. Kim qaysidir viloyatda bo'lsa, o'zini o'sha proktolog mutaxassisini topib, o'z vaqtida murojaat qilsa, demak, kasallik erta aniqlanadi, ertacha davolash imkoniyati bo'ladi. Yoshi katta bemorlarda ayniqsa o'sha murojaat qilganda operatsiyadan oldin tekshiruvlar bor. Masalan, shu kolonoskopiya tekshiruv, ichaklarni tekshirib, keyin operatsiya qilinsa, bu maqsadga muvofiq bo'ladi.